Salom! Ushbu video ostida 1xbet havolasi allaqachon joylashgan. Ustiga bos va darhol ro'yxatdan o'tamiz. Biz saytning bosh sahifasida turibmiz. Bu yerda sen o'yinlar, live garovlar va ko'plab sport voqealarini ko'rishing mumkin. Ammo avvalo ro'yxatdan o'tish. O'ng yuqori burchakdagi ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Ro'yxatdan o'tish usulidan bir bosishda variantini tanlaymiz. Bu eng tezkor usul. Mamlakat va hisob valyutasini tanlaymiz. Keyin, agar senda promokod bo'lsa, uni kiritsang bo'ladi. Bu birinchi depozit uchun bonusni oshirishga yordam beradi. Endi esa ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Tayyor! Tizim avtomatik tarzda senga login va parol yaratadi. Bu ma'lumotlarni saqla. Ular ekranda paydo bo'ladi va elektron pochtaga ham kelishi mumkin. Shundan so'ng profilga o'tib, ma'lumotlarni to'ldir va birinchi depozitni amalga oshir. Hisobni karta, elektron hamyonlar yoki kriptovalyuta orqali to'ldirishing mumkin. Qaysi yo'l qulay bo'lsa. Endi bosh sahifaga qayt va garov qo'yib, yutishni boshlashing mumkin.